O'zbekistonda Qo'rsoy degan juda yaxshi, go'zal joylar bor. U yerdagi inson barisi qalbi pok va juda beg'ubor. Qo'rsoydagi 95-yilda tug'ilgan aziz do'stlar, bilasizmi, hamma yigitlar go'zal muhabbatlarni izlar. Barchangizga qilay men tilak, porlab tursin go'zal bu falak. Qo'rsoydagi 1995-yil bolalar, doimo baxtlisiz bo'linglar. Ey do'stu yorlar, Qo'rsoydagi bolalar, bugun choyxona, kelinglar, do'stlar. Ey do'stu yorlar, biznesmen bolalar, bugun sumalak voy Navro'zlar bo'lar. Har bir kuni to'y, tegmagin hech qo'y. Ko'pi блатной Qo'rsoydagi bolalar. Ey, o'zingsan ko'r, Qo'rsoyga borib ko'r. Agar qovurilib ketmasang, albatta. Hammasi деловой, hammasi шустрый va hammasi честный. Aldamasang, aldamay tegmaydi.